Bismillahirrahmanirrahim. İslam nurun parlayanın kürset Allah'ım, kürset Allah'ım, kürset Allah'ım. Ahle küfür harlayanın kürset Allah'ım, kürset Allah'ım, kürset Allah'ım. İslam nurun parlayanın kürset Allah'ım, kürset Allah'ım, kürset Allah'ım. Ahle küfür harlayanın kürset Allah'ım, kürset Allah'ım, kürset Allah'ım. Allah Teala Tavbe suresinde hasreten bu cihattı ruzaga o'xshashligini bayon qiladi. Qanday darajada o'xshashligini qarang. Mana ro'zada odam tashna bo'ladi. To'g'rimi? Chanqoq bo'ladi. Alloh taolo mujohidlar haqida aytadiki, ularga qanday tashnalik va qiyinchilik, mashaqqat yetsa, albatta ularga o'sha sabab ajr savob yoziladi. Xuddi shuningdek, hid o'xshashligini qarang. Ro'zadorda og'zidan chiqadigan hid bizga jirkanç, Alloh huzurida esa xushbo'yga aylanganidek jihodda yurib jarohatlanib qon to'kkan odamni ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar. Ma min maklumin yuklam fi sabilillah illa jaa yawmul qiyamah illa jaa yawmul qiyamati wa juruhu yath'abu daman wal lawnu lawnud dam war rihu rihul misk. Alloh yo'lida jarohatlangan qanday bir inson bo'lsin, ya'ni jarohatlandi va o'ldi yoki masalan shahid ketdi, qiyomatda keladiki haligi odam jarohatidan qoni oqib keladi deydi. Shu turishligicha keladi, jarohatidan qoni oqib keladi. Rang qon rangi deydilar. Hid esa misk hidi deydi. Xuddi shu illat mana ro'zadorda og'zidan chiqayotgan badbo'y hid Alloh huzurida miskdek bo'lsa, mana bu dunyoda ham Alloh yo'lida qon to'kkan odamga Rasul sallam aytayaptilarki, lavnu lavnuddam, qon rangi haqiqatdan qarasangiz qon kerak bo'lsa dunyoda bizni nazdimizda haligi odam ham sasib ketishi ham mumkin bu. Inkor qilinmaydi. Hamma shahid ham chirmaydi degan gap yo'q. Sasib ketishi mumkin kerak bo'lsa. Lavnu lavnuddam deyapti shuning uchun. Rang qon rangi. Va rihu rihul misk. Hid esa misk hidi bo'lib keladi degan. Bizni sasib ketgan bo'lsa. Shu Allohga yoqimliligi uchun mana bu faqat oxiratda bo'ladi degan gap uchun emas. Allohga o'zi shu turishi ham buni yoqimliligi uchun yuvilmaydi. Shahidni yuvilmaydi ma'rakada bo'lgan odam. Unga janoza ham o'qilmaydi. Uni shunday olib ko'mib kelinadi. Allohga shundoq kerak. Shundan olib Imom Shofiy rahmalloh o'xshashlikni qaraydi mana. Qiyoslaganlarki, ro'zador odam ham mana peshindan keyin misvok qilmagani yaxshi deganlar. Og'zi sasib ketsa ham, nimaga aytsa, chunki Alloh huzurida bu hidi uni miskdan xushbo'y degan. Shuning uchun rivoyatlarda keladi, mana Musa alayhissalom Alloh bilan munojotga borganlar tur tog'ida. Shunda u kishiga 30 kun belgilangan bo'lgan. 30 kun ya'ni ibodat qiladi, qiladi tog'da, so'ngra Alloh bilan gaplashadi. Rivoyatlarda keladiki, Musa alayhissalom 30 kun tinimsiz ro'za tutib ibodat qilganda haligi og'izlari mana shunday hiddan qolgan ekan. Shunda u kishi endi Alloh bilan munojotga boraman men hozir deb og'izlarini yaxshilab tozalab borganda Alloh taolo aytar ekan, "Ey Musa, nima qilding?" derdi. "Nima qilib kelding? 30 kun ro'za tutdim, so'ngra tishlarimni tozalab misvok qilib keldim, sen bilan munojot qilgani" desa, Alloh azza jalla o'shanda aytgan ekanki, "Sen bilmaysanmi? Meni nazdimda bu ro'zador sababman, shu ibodat sabab shunaqangi hidlanish meni huzurimda miskdan xushbo'yligini. Bor 10 kun yana tutib kel, mana shunaqangi hidlanib" degan. Shunda keyin yana u kishiga 10 kun qo'shilgan, 40 kun. Alloh taolo Qur'onda buni aytib qo'yibdi. Va atmamnaha bi 10 va tamma miqat robbihi 40 laylatan. 30 kun belgilagandik, keyin 10 kun bilan tamomiy qildik. Natijada Robbisining miqati, ya'ni belgilagan vaqti 40 kun bo'ldi Musoga. Shuni tafsirda keltirgan ulamolar mana shu gapni. Mana shu o'xshashlik bo'lyapti hozir mana. Xuddi shunday mana ro'zador odam ham og'zi qurib, tashna bo'lib, yuzi so'lib yurganligi sizni ko'zingizda bu haligi bir o'zini qiynab yurgan bir ahmoqdek ko'rinayotgan bo'lsa ham mana johillarning nazdida ya'ni. Lekin Alloh huzurida bu odamga hozir shu ishi sabab rayyon jannati va'da qilingan. Jannatdagi rayyon eshigi. Ismi u ibodatiga monand bo'lgan eshik, ya'ni rayyon tashnaligi qondiruvchi degani. O'sha eshikdan kiradi. Xuddi shu illat jihod ahlida ham topiladi. U ham shu og'zi qurib, changga botib, g'uborga botib yurganligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar. La tajtami'u duhonu naru jahannam wal ghubaru fi sabilillahi fi jawfi imri'in abadan. Aw kama qala sollallohu alayhi vasallam. Alloh yo'lidagi g'ubor bilan, chang bilan ya'ni
va jahannamning tutuni hech qachon bir bandaning ichida jamlanmaydi. Ya'ni agar jahannamning tutunini ichingizga yutishni xohlamasangiz kirib Alloh yo'lida g'ubor yuting. Alloh yo'lida g'ubor yuting. Ya'ni bu o'zi inson Alloh yo'lida agar hijrat mana jihad shu amallarni qilsa, o'z-o'zidan bandaga bu keladi bu narsa. Borib tuproqqa dumlar degani emas bu yani. Takror aytayapmiz, maqsadimiz odamlarga shu aqidani tushuntirishki, bu narsalarda ya'ni bir jirkanchlik deb, shuning uchun bu amallardan qo'rqayotganlarga tushuntirish bu yani. Islomda mana xuddi shu roza ibodatda ham shu aqida bor, mana bu ibodatlarda ham shu aqida bor. Shuning uchun ham Ramazonda birinchi kirayotganda mana shu aqidani inson o'ziga singdirish kerak. Ya'ni bu aqidaning xulosasi shu bo'ldiki, demak, Alloh yo'lida banda xorlanishi Allohning nazdida bu azizlik bo'ladi. Allohning nazdida bu azizlik bo'ladi.